husni xulq, go'zal xulqli bo'lish anbiyolarning sifatidir. Avliyolarning sifatidir. Azizlarning sifatidir. Jannatlarning sifatidir. Aksincha, bad xulq bo'lish, yomon axloqli bo'lish kufr, nifoq eng batarin odamlar do'zaxlarni sifati hisoblanadi. Alloh ko'rsatmasin, mu'min bandada ana shundoq bad xulq holatlardan, yomon xulqlardan birortasi bo'lib qolsa, uni qalbidan chiqarish, ana shu sifatdan qutulish uchun, undan nafsini, qalbini poklash uchun qo'lidan kelgan barcha choralarni ko'rmog'i vojib bo'ladi. Nafsini poklash uchun, o'zini o'nglash uchun bu borada mo'min musulmon banda uch bosqichni bosib o'tishi to'g'ri keladi. Birinchisi, yomon xulqlardan nafsini, qalbini poklash. Ikkinchisi, mo'min musulmon bandaga lozim bo'lgan ma'lum maqomlarni kasb qilish. Uchinchisi, mo'min musulmonlarga lozim bo'lgan ba'zi ism va sifatlar ila xulqlanishdan iborat bo'ladi. Mana shu narsa har bir mo'min, har bir musulmonni tushungan va o'sha uchun yuzlanib harakat qilgan holatlaridan biri bo'lishi lozim.